Joriy yilning 19-aprel kuni tongi soat 7:30 larda Chilonzor tumani Tixay Chorbog' ko'chalari kesishgan chorrahada xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati inspektori yo'l transport hodisasini sodir etib, voqea joyidan yashirinishga uringan, davlat raqam belgisiz harakatlanib kelayotgan Lacetti rusumli transport vositasiga ovoz kuchaytirgichlar yordamida to'xtash ishorasini beradi. Avtoulov to'xtash ishorasiga bo'ysunmadi va man ko'z oldimda yana ikkita Damas avtoulovga texnik shikast yetkazgan holda voqea joyidan qochishga harakat qildi. O'zi bilan bir yo'nalishda harakatlanib kelayotgan bir nechta transport vositasiga texnik shikast yetkazgan. Ko'rilgan choralar natijasida transport vositasi to'xtatilib, uning ichida bo'lgan haydovchi va yo'lovchilar tekshirilganda, Avtoulovni tekshirganimizda xolislar ishtirokida avtoulov ichida Noma'lum moddalar. Noma'lum moddalar borligi aniqlandi. O'sha bo'yicha hozir mana tezkor guruh chaqirdik, surishtirishlar olib borilyapti. Haydovchi avtomashinani narkotik modda ta'sirida boshqarib kelayotganligi ma'lum bo'ldi. Kim qarama qarshi urdi? Man. Nimaga haydovchilik guvohnomasi mashina boshqarasiz? Boshqa boshqarmayman. Nimaga shuncha odamlar shikastlantirdingiz? Nimaga qolgan insonlar jarohat oldi siz tufayli? Rul yoqib yoqib bir yubordida. Bunaqa mashina boshqarishni tavsiya qilmayman. Avtomashina saloni ko'zdan kechirilganda undan narkotik modda iste'moli uchun ishlatilgan buyumlar topilgan. Hozirda holat yuzasidan haydovchi va bir nafar yo'lovchi protsessual tartibda ushlanib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277 moddasi 3 qismi G bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlariga kirishildi. Shuningdek, boshqa yo'lovchilarning harakatlariga ham huquqiy baho berish choralari ko'rilmoqda.